Bugün 2024 yıl 14 Mart günü aynı vaqtda poytaxtimiz Toshkent shahri hamda respublikamizning ko'plab hududlarida yog'ingarchiliklar, qor yomg'ir yog'ish holatlari kuzatilmoqda. Aynı vaqtda Toshkent shahrida qor yog'moqda. Ob-havo sharoiti hamda yo'lning holatini inobatga olgan holda barcha haydovchilardan oraliq masofani saqlab, tezlikni me'yordan oshirmasdan, ehtiyotkorlik bilan harakatlanishlarini so'rab qolamiz. Shuningdek, haydovchilardan piyodalarga e'tiborli bo'lishlarini, piyodalardan esa yo'lning holatini inobatga olib, piyodalar o'tish joyidan o'tayotgan vaqtlarida yaqinlashib kelayotgan transport vositasigacha bo'lgan masofani hamda transport vositasining tezligini inobatga olib, qatnov qismiga chiqishlarini, ehtiyotkor bo'lishlarini so'raymiz. O'zingizni va atrofdagilarning salomatligini asrang.